ayol. U ishga oshqarkan go'yo beg'am, bedard, betashvish va bekam ko'rinadi. Xayolida o'z rejalari, maqsadlari bilan shoshib boraveradi. Lekin ana shu niyatlari ichida qancha armonlar, ushalmagan orzular bo'lishi mumkin. Bekorga ayolning 40 ta joniyu, 40 joniga monand, 40 ta aqli xususida gap yurmaydi deysiz. Bugungi suhbatdoshimiz Muborak opa orqali ayolning matonati, jasorati va yashash uchun kurashdagi mahorati bilan tanishishga urinib ko'ramiz. Ana shu niyatda Toshkent shahridagi 100-chi o'rta umumta'lim maktabiga keldik. Agar ta'bir joiz bo'lsa, opa rus tili yo'nalishida tahsil oladigan o'quvchilarga o'zbek tili fanidan saboq beradi. Shu sohada shu yerda ishlayotganiga 50 yildan oshganini ham faxr, ham mamnuniyat bilan eslaydi. Mana shu dargohga 1971-yili 4-kurs talabasi bo'lgan paytimda ishga kelganman. Shu paytda direktorimiz Yuriy Ivanch degan kishini juda ham yaxshi kutib oldilar. Undan keyin rus zabon bolalarga o'zbek tilidan dars berish yuzasidan menga maslahat berdilar. O'zim aslida til va adabiyot fakultetini tugatgan edim. Mana bu yil xudo xolasa 50 yil bo'lar ekan shu maktabda ishlab kelyapman. Shu ishlash jarayonimda maktabimizda juda katta o'zgarishlar bo'ldi, yaxshi qurilishlar bo'ldi. Mana bolalarimiz ham ko'paydi. Bu yerda harbiy ta'limdan ham bolalar ta'lim olishadi. Yozgi ta'til bo'lishiga qaramay, o'qituvchilar shu yerda ekanligi ayni muddao bo'ldi. Ular o'quvchi-yu o'qituvchi mavzusida gap ketsa, hali beri tugamaydi. Shu kungacha qancha gapirilgan bo'lsa, bundan keyin ham shuncha fikr mulohazalar tug'ilaveradi degandek bahsni davom ettirishadi. To'g'rida, ta'lim tarbiya masalasida hech kim aniq bir qonun qoida yarata olmagan. Har bir bola bir olam. Har biriga o'ziga yarasha muomala, munosabat kerak. Shunday bolalar borki, ularni dars paytida maktabga jalb etishning o'zi bo'lmaydi. Shunday o'quvchilar ham bo'ladiki, ta'til vaqtida ham maktabdan ketgisi kelmaydi. Bu qaysidir ma'noda o'qituvchiga ham bog'liq. Har doim bolalarimni o'rgatamanki, rus tilida ham kelishiklar bor. O'zbek tilida ham kelishiklar bor. Rus tilida masalan, mushkoy rod, jenskiy rod, srednyi rod degan narsalar bor. O'zbek tilida bu narsa yo'q. Zamon fe'llariga qarab turib farqlantirishingiz kerak. Masalan, rus tilida egani 2-chi o'ringa qo'ysa ham bo'ladi, 3-chi o'ringa ham qo'ysa bo'ladi, lekin o'zbek tilida kesim har doim gapni oxirida bo'ladi. Mana bu gapni, birorta bir iborani rus tilidan o'zbek tiliga tarjima qilishdagi eng asosiy narsalardan biridir. Hech qachon rus tilidan o'zbek tiliga so'zma-so'z tarjima qilib bo'lmaydi. Albatta ma'nosiga qarab turib tarjima qilinadi. Grammatikani o'rgatayotganda ana shu qo'shimchalarini har bittasini aytib o'tishga harakat qilaman. 1981-yilda men maktabga kirdim. 4-chi sinfda Muborak Toshpenova bizda sinf rahbar bo'lganlar. Men 1991-yilda 100-chi maktab tamomladim. Rus filologiya tojduda bitirganman. Hozir men 56-chi maktabda ishlayman, Mirobod tumanida. O'zbek tilidan dars beraman o'zim rus sinflarida. Muborak Toshpenova ikkinchi ona bo'lib, mening qalbimda o'zbek tiliga mehr yo'qolganlar. O'zbek tilida she'r, madhiya bilaman. Alisher Navoiy, Hamsanova she'rlarini bilaman. Juda ham yoqadi menga. Ko'proq matnni so'zlab, o'zingiz gapirib bering degan topshiriqlar bo'ladi. Ana shunda o'quvchilarga aytamanki, bolalar, mana shu o'qiganingizni, masalan, matnda 15 ta gap bo'lsa, shundan 6 ta, 7 ta gapni chiroyli qilib, ana shuni ma'nosini chiqarib bering deb qilamiz. Imtihonlarda ham xuddi shunaqa bizda bo'ladi. Birinchi savolni matnni o'qib so'zlab bering deyiladi. Endi uni boshidan oxirigacha emas, masalan, tushunganingni gapirib ber. Masalan, yozuvchilarimizni yoki bo'lmasa olimlarimizni hayoti va ijodlari chiqishi mumkin. Ana shu
yil raqamlarini to'g'ri etish, undan keyin qanday asarlar yozganini eslab qolish, ana shunga qarab turib so'zlash, nutqni rivojlantirishga harakat qilaman. Ular mana shu o'zbek tiliga kelib, qiziqib, bir xil paytda qo'shimchaga kelsak bo'ladimi deb aytishadi. Endi sharoitga qarab turib mana to'garaklarga kelishadi. Shu to'garaklarga kelib, o'zbek tilida gapirib ketgan o'quvchilarim ham bor. Mana bir 5-6 yil avvallari olimpiadaga masalan o'zbek tilidan faqat rus zabon bollar olinar edi. Faqatgina keyinchalik mana hozir sinflarimizda o'zbek bollar ham ko'payib ketishdi. Hozir endi olimpiada bu narsalarda o'zbek bollarimiz ham qatnashadi. Lekin hech esimdan chiqmaydi, Nikitin degan bir o'quvchim bor edi. O'ris edi. Ana shu maktabda, tumanda, shaharlarga chiqqandagi o'zbek tilini yaxshi, mukammal bilgan o'quvchilardan bugun men o'zim shu bolani quloq solib turib o'zim rohatlanardim. Mana meni ishlagan natijalarim mana bu bo'lsa kerak deb o'zim xovos qilardim shu bolaga. Mana instaga kirib ketdi, yaxshi o'qishlarda o'qiyapti. Shunaqa hayotimda bo'lgan shunaqa o'quvchilar. Avval boshida maktabga kelganda umuman bilmagan. Bilmagan, yo'q. Sizni darslaringizdan keyin bemalol o'zbek tilida gapiradigan bo'lgan. Gapiradigan bo'lgan. Undan keyin ko'pincha o'quvchilarimga aytamanki, ko'proq siz mana shu o'zimizni televideniyada o'zbek tilida ko'rsatadigan ko'rsatuvlar bor. Shularga ham qiziqinglar. Faqat rus tilida ko'ravermasdan. Bu ham yaxshi. Undan keyin ko'proq ro'znoma olib o'qinglar. Aytdim, kichkina-kichkina mana o'z paytida o'zimga tajriba bo'lish uchun o'quvchilarga aytardim. Toshkent oqshomi gazetasidan kichkina maqolani topib, o'qib, shuni so'zlab bering. Qanaqadir bir voqealarni, mana shunaqani ham tajriba qilib ko'rganman. Aytishadi-yu, o'sha ovozini chiqazib o'qish ham shu tilni rivojlanishiga hissa qo'shadi. Hissa qo'shadi, albatta. Bu bor gap. Bor gap. Bor gap. Muborak opani bizga hamkasblari tavsiya etishdi. U jamoada alohida hurmat topganini sezdik. Qarangki, hamkasblarining bari deyarli shogirdlari ekan. Shogirdlari orasida rus bo'lsa-da o'zbek tilida saboq beradigan o'qituvchilar ham bor. Yana ular orasida kasbining ashaddiy muxlislari bo'lgan o'qituvchilarni ham uchratdik. Masalan, mana bu Olga Viktorovna o'z kasbini sevishda ustozimdan qolishmayman deydiganlardan. U bilan suhbatlashib, ustoz va shogirdlarini biz ham yaxshi ko'rib qolganimiz rost. Tasvirchimiz Husan Ashirboyev bo'lsa, bu sinfda shunchalik tasvirbob ko'rinishlar ko'pki, bu xonadan chiqqim kelmay qoldi desa bo'ladimi? Keling, suhbatdoshimizning so'zlarini tarjimasiz holda o'z holicha, bor-boricha e'tiboringizga havola etamiz. Xulosa esa o'zingizdan bo'lsin. Я пятый учитель в семье. У меня двое родителей и две бабушки работали в школе. Одна бабушка начала работать в войну, учила узбекских детей немецкому языку. Вы представляете, какая была ответственность. Мой отец много лет проработал в этой школе трудовиком. Это был его класс. Вот это был как раз кабинет моего отца. Вот. Я сама из первого выпуска этой школы. Школа открылась в 70-м году. Вот, и мы первые полные выпускники 80-го года. Нам вообще повезло учиться у таких учителей, которые тогда здесь преподавали. И Мубарак Ташметовна – это одна из моих любимых учителей. Она пришла сюда молодая, студентка, очень энергичная. Вот, и держала нас строго, правда, очень строго. Должна быть дисциплина, должно быть все выполнено, мы должны учиться. Но она нас никогда не обижала. Как сейчас говорят, никогда нас не гнобила. Через какое-то время моя младшая сестренка была в ее кураторском классе. Вот. Она с ними внеклассные мероприятия устраивала. И ездила с ними, не ленилась. В музеи, в кино, тогда кинотеатры были. В театры очень много им уделяла внимания. С родителями очень всегда корректно. Вот. А сейчас мой младший сын учится у Мубарак Ташметовны тоже. Ну, так что мы с ней знакомы уже больше 40 лет. Вот. И я думаю, что если у меня были такие учителя, то я тоже должна от них не отстать. Вот. А сейчас у меня здесь малышки. В классе в основном ребята коренной национальности. У меня всего два русских мальчика и я. Но мы как-то находим общий язык, наверное, потому что нас тогда научили жить дружно, работать.
не лениться. Родители иногда удивляются. Сейчас же карантин, за руку брать нельзя, обниматься нельзя. Дети бегут, и мы все обнимаемся с утра и на переменах. Одна бабушка говорит: надо же, он ко мне так не бежит, мой ребенок ко мне. Ну, мы как-то привыкли здесь. Я их просто люблю. И мы все время вместе. Вы знаете, когда она заболела, вся школа переживала. И дети ей писали, и учителя звали, и директор уговаривала: выходите, вы нам нужны. Хотя она-то давно на пенсии. И вы знаете, вот она нас очень жестко держала, но она старалась до каждого донести важность учебы, важность своего предмета. Я помню, в свое время ей были посвящены такие стихи: «Спасибо вам, Мубарак Ташметовна, и не потому, что модно. Узбекский я выучу только за то, чтобы с вами общаться свободно». Вот, детки ее так любят, правда. Хотя она... Это строгий учитель, но это очень справедливый учитель. Очень грамотный, это профессионал своего дела. Вот. Я вижу, как она обращается с молодыми учителями, со своим методообъединением. Она всегда поможет. Вижу, кто-то из учителей к ней идет с учебниками, с тетрадками. Она объяснит, подскажет. Это учитель с большой буквы. Это именно учитель. Это то, что на Востоке называется «устоз». С большой буквы. Это учитель. И я рада, что я и училась у нее, и работаю с ней. Бір мәктапта, бір жойда, битті фан оқытушысы сұфатыда 50 кел ішіләш. Бұ хамеге ем насып етмейді. Хаме ем еплі өрмейді. Масулияты оғыр ма? Албатты оғыр. Албатты оғыр. Қайсы томандан сезілады оғырлығы? Авалан бар дарске өз вақытыда келіш. Тәртіп? Тәртіп. İkincidən, oquçlar aldı doğru gəpiriş. Məsələn, qorqıtıb, mən əqləmə, unaqa qış deyişlər, məndə şu adətlə yox. İlacı bəsə, mənə bugün yaxşı cavab verdiyinə, sən törgə oqidigən boləsən, sən beş qə oqidigən boləsən, bələdə az gənə bəsəyəm, kirəcək ki, umidini aç. Sən bu midi, sən şu üçün də qap getirəsən desək, bələdə sonadı. Сынады болады, шу пфанге болган қызықш. Аманге бар-бір, үш қой әрекен дейді. Шучын харакет қыламан ке, қиналген оқучылар көп болады. Қиналген оқучылар, мәселен, русы забан боларымыз көпін шедеді ке, мән түшінамен дейді, лекін шуны гәпір бір алмаймен. Мән тәрләп келдім шу мәзифаны, машқиян бәжәріп келдім, лекін шуны сізге яртып бір алмаймен дейді. Шерді тұр куплет болса, шындан жұмысы бірікті куплетін ятлап кеген, қанчы шер көпірақ ятласа, шынчы тілі рважданыш көпірақ болады деп, шу оқучылығы, «Йо, сән қамасын ятлап кемапсан, сәнге ікі демеймен» деген, «Яқшы, мәні бұ сапар сән тұр қатарын ятлап кепсан, кейінгі сапар, яны тұр қатарын ятлап келіп, машынақып орғанып кетамыз» деп, оқучыларды мәні шу фанге болған қызықшы рұвашландырышке қаракат қыламын. Ондан кен қалеге оқучы, мәнді чықар әкен көп, болар әкен көп, кейінгі сапар өзі қолыны көтәріп, мән ятлап келдім деп, әні көрдейін көп, болар әкен көп, илажы бары че үш қоймаслыққа қаракат қыламын. Тор қоямын, әгер жа яқшы жауап беріп, сауаллагем, толық жауап беріп, мәні дәрз жәйрәрлерді бітті мән гәпір өрмеймін. Оқучы чықып жауап берді мі, шу оқучыға өтірген болы кетімін. Мәні шу мәтін юзастан савал берейін. Авалан бар бетті оқучыларын савал түзіші, тоғыры түзішіні. Әні ұндайын, әні шу оқучы, әгер шу мәтінні оқыған бұса, савалы толық жауап берің. Ұндайын, толық жауап берің. Ха, йоқ, білмәдім мәз. Мәні шу савалы бердім, шу савал асасыда, савал сөзіні топың. Мәселен, мен Әлішер Науайының мәне бұл шеріні оқыдым. Әлішер Науай 1941 елді Хырат шахрады туғылды деп гәпірді. Әлішер Науай хақыды. Әне ұндан кейін сауалы яна беріші мүмкін. Әлішер Науайы қайсы шахарды қачан туғылды? Мәне шу сауалды, сауал сөзі топын. Қачан ба қайырды? Әне шу енді гәпні, әне шу гәптен бошлы. Әне шында сіз сауалыға ансан жауап бересіз. Имтиханларымызды бұ нәрсе йоғды, бұ елден башлап кіртілген мәтінге сауал түйзілген дейілген.
Алдын унака масады. Масалан, биринчи савалымыз, матынны окин созла берин. Икинчисы, лугат созларын таржима кылин. Учинчисы, грамматик койда иди. А буйылгисы да узгарыш бопты. Учинчисы да матынны ярытучы 5-6-ты савал тузин. Мана шу болла утырганды савал тузышты. Кейін мен еттім, мана шу озин тузген савалын бойчы, машу матынны ярыты бер дедім. Мана шунака юллар билан, шунака методикалар билан ko'proq bolalarni fanga qiziqtirishga harakat qilaman. Men shu maktabga ilk bor qadam qo'yganimda 15 yil oldin Muborak Tashmetovnani ustozim deb qabul qildim. Chunki bular bu maktabda ona tili adabiyot hamda o'zbek tili metod birlashmasi rahbari edilar. Biz yosh o'qituvchilarga qanday metodlardan foydalanish kerak, bolalarga qanday munosabatda bo'lish kerak, o'quvchini sevish kerak kabi fikrlarni har doim o'rgatib kelganlar. Улардан біз фақат яхшы нәрселарны, ижоби инсони фазилатларны өргендік. Мен буларны фақат оқытушы, устоз сифатта емес, балки инсон сифатта хурмат қиламан, қадрлейман, эзозлейман. Улардан алган илмим дан өзімге хулоса чиқарганман. Муборак Ташметовнага айтадиган фикрим шу. Илмингиздан илм олдим, устозим. Mehringizdan mehr oldim ustozim. O'quvchini sevish kerak ekan deb ta'limingiz yodlab oldim ustozim. Muborakamni 10-15 yillardan beri bilaman. Mana shu maktabga 100-chi maktabga ustoz bo'lib kelganimdan birinchi navbatda o'shalar bilan uchrashganmiz. Bizani o'z qizlariday qabul qilgan. Bizani doim nimalarni bilsa hammasini o'rgatishni boshlaganlar. Juda mehribon ustozlar. Ularni barcha sifatlari bizga yoqadi. Sinfda dars o'tishlari, ayniqsa sinfga vaqor bilan kirishlari, o'quvchilar ularni kutib olishlari, uyga vazifalarni so'rashlari, ayniqsa ularni o'zlarining nutqi juda ham chiroyli, nima desa bo'ladi. Haqiqiy o'zbek tilini beradigan ustoz deb aytsak bo'ladi. Chunki ular o'zbek tilidan dars beradilar. Men shu maktabga kelganimda birinchi menga ustoz qilgan odam o'sha muborakam bo'ladilar. Juda kam tarillar. Juda mehribonlar, juda qattiq qo'llar. Hamma narsasini birga ushlab turadilar. O'quvchilar ham juda hurmat qiladi, ustozlarimiz ham juda hurmat qiladigan odam. Maktab tabarruk maskan deymiz. Xunuk, yoqimsiz so'zlarni bunday ilm maskanlari bilan yonma-yon ishlatib bo'lmasligi ham shundan. Muborak opa esa ota-onalar tilida aytadigan bo'lsak, eski o'qituvchilardan. Lekin shunga qaramay, yangicha uslublarni egallab, zamonaviy pedtexnologiyalarni amalda tatbiq etishga urinib, eplaydigan ustozlardan. Albatta, bugungi kun talabi shuni taqozo etadi. Yoshlar sizga tavoziy bilan joy bo'shatmasligi mumkin. Buning uchun siz o'zingizni intilishga, izlanishga chorlab harakat qilasiz. Va yoshlardan kam emasligingizni kerak bo'lsa, ulardan ustunlik tomonlaringiz borligini isbotlashga urinasiz. Ana shundagina sizning to'plagan tajribalaringiz qo'l kelayotganini ko'rgandan keyingina tan berishadi va hurmatga loyiq bo'lasiz. Bu esa oson kechmaydi. Muborak opa ana shu mas'uliyat yukini yelkasiga ortishdan qochmagan mutaxassislardan. Qolaversa, uning yengilmas yelkasi yana qancha yuklarni ko'tarib charchamaganini uyiga kelib dildan suhbatlashgandan keyin yanada anglab yetdik. Мені ем, онам кеч тұққан екен дейді, мені ем 40-ды тұққан екен. Худды ман, ман ікінчімі 40-ды тұққан дейік, мен онамам, мені кеч тұққан екен. Саққысты қызларыны тұғып, саққысты қызларын хамасы набыт болған екен. Ондан кейін мен тұғылыған екен, мен шучың атымы Ташбибі деп қойышкен екен. Ташбіп қатып қасын деп шынақа деген екен. Шу пайтты, онам мені ишамны етайге сабаған екен. Bu qizimdan ham ayrilib qolmay deb ishon qizli bo'lganingiz muborak bo'lsin deb muborak deb otib qo'yibdi. Hozir pasportingizda qanday? Pasportimda Toshbibi. Hamma muborak. Hamma muborak deyishadi. Demak, hujjatlarning hammasida Toshbibisizda. Toshbibi. O'zingizga qaysi yoqadi? O'zingiz uchun kimsiz? O'zim uchun muborakman. Muborak.
Хочу бюменьки каттык ботады. Бринч фарзандым мен 5 жылды көрдім. Икинчи фарзандым 15 жылды көрдім. Кайнана кайнатамла жудем яхшы одамла еді. Машинақы пайтты маны қоллап, қуатлап, кайнанам айнықсы, құта қаласы бе фарзанд болмейсан болам деп, енді керейлі жойлығы обардылы, керейлі жойлығы көрсаттылы, енді шуны арасты енді ең мұхымы деп ойлайман, ман білмейман, тұрмыш ортағым. Тұрмыш ортағым, Аллахке беада шүкір, жүдем яқшылы, түшіна деген, зиялы, машинақы түшкінлікке түшіп қоғаным дейм, қамасы болады. Мән диплом жазаман, сан бізі парзантлей боламыз, деп, мәні тінчілантыргенлі. Хақиқаттанам, мәні Аллахы етші болса керек, ұлы диплом жаздылы, мән бірінші парзандамы, 1975 жылды, 15-ші майды, қатты оғылым Мансур жанны. Аллахке шүкір қолымызыға алдық. Бұ, ажайып айал, тұрышқақ, білімге интіліш қатты. Хам, ойнайам, розғарыны көтерадыған, тәртіпке соладыған шуф. Мән бақытлиман, чүнкі фарзантларымыз бар, наварларымыз бар. Хаммасыны бір-бірімінам интібарлығыны тәрбиелеп тұрған шуф. Шо оғылдарымызға мұргатып, балам тәрбиелешке, қанақ оқытшыке әрген мұбарек. Біз ойланғаннан кейін, 10 күнден кейін ешке түшіп кеткен. Бұл 71-ші ел. Хан кешкеде оқырды де, күндізі мәктепте ішілерді. 2019-ші елді сағылығым мазасы бөлмей қалды. Бір айдан кейін той қылышымыз керек еді, потаға қып қойылген еді, йоған ішекті ұсымды бар екен. Онкологияға 3-ші сентябрда ят қызышты, 8-ші сентябрда операция қылышты, 15-ші сентябрда шықтым. Кейінгі айда ұшы той болшы керек еді, бір ай қойғаны да орыда. Келі келінім әм яқшы, жүдем яқшы. Көтті келінім шығы өзі үгіріп, еліп, шығы доқтырлығы барып, керей бұсы дарыланы апкеріп, өзі фармацевтика сақасы да іштейді көтті келінім. Көтті оғылым қайда ұшы. Шафер болып ішілейді, ұшты оғылары бар. Әнші мүнші түшкінлікке түштім, жүйіғлей ұрдым көпінші. Тойдайым, қанақы үргенім мә, нұғы ғогенім мә, білмеймен. Шықыл бір амалап тойге келінім обарды, мехмалланы күту алдық, лекін ішім шынақы яманыды. Оның арасты химия алыш ескере дейшті. Алдынығы ікіті дейшті, кейін тортті дейшті. Кейін бір-кі мәрті химиядан кейін әнші мүнші мазан болмады. Ләнч болдым, қайалым, яман нәрсәліге кетіп қалды. Үнен кейін химияге барғанды, қамма нәрсәләні ешіттім. Үшкіл ұяққа барып кегенден кейін адам болмастым дей. Болмаса оғылым барып ап кетті, қожайыным білән, елді кей өккенді қанақыдыр ғалаты болдым. Ақырды барғанды еттім кей, алтыншысыны амеймен дедім. Өзелі ікітігіне деген дейлдім. Енді тортті алдым, тортті деген дейлі бешіншісіні алдым, алтыншысыны амеймен деп жаздым. Енді деді, қар үш айда кеп көрініп тұрасыз деді, мәне маша июлі ақырларды барып бір көрініп кетішім керек, қар барғанымды өзі қылшады. Мәне енді қазір әнші өзімге кеп қалдым, дардым ішімді, қамман арсы ішімді. Шын үшінәм, иләжі болсы, сәл кәмірақ әсәбиләшіге қарекет қыламан. Мәлі Аллахке шүкір, мәне 2 ел болды, өтіп кетті енді. Көріктен өтіп-өтіп тұрып мәне, енді Аллахке, бұяғыға, Аллах қанчы өмірі берген, шу өмірі яқшылықты өткізішке қарекет қыламан. Хайаты құласыларым шу ке, көп әсәбиләшіш керек емес. Адам өзіні ойлаш керек. Өзіні аяш керек. Қанчалік аяп, қанчалік өзімізі мәбі тіпіктен, көріктен өткізіп тұрсек, шүнче яқшы. Ичім яқшы кемасты де. Үнге итібар бермасты. Бір қапталап кемасты, екі қапталап кемасты. Мән үрі ұрарды. Я кемадым, кемады, үрі ұрген мән. Шүнге итібар бермеген мән. Итібар беріш керек екен. Hayotni zaharga botirilgan shirin kulchaga qiyoslashgani haqida o'qigandim. Yana hayotni uzun yo'lga, toshqin daryoga, pastu balandliklardan iborat kengliklarga o'xshatish mumkin. Ana shu mashaqqatli maydonni xormay, tolmay bosib o'tib, g'alaba manziliga yetish ko'ngilga obodlik ulashadi. Bugungi qahramonimiz ana shu jasoratga ega, metin irodali, kuchli xotin-qizlardan biri sifatida o'z yutuqlarida yonidagi, atrofidagi odamlar ning hissasi borligini ta'kidlaydi.
Uning so'zlarini eshitib turib, ba'zan shoshma-shosharlik bilan kimnidir diliga azor berib qo'ymadikmi-kan deya o'ylab, hayotda kamchilik va yutuqlarimiz yonma-yon tursa, yaxshilik sari, ezgulik degan to'g'ri yo'ldan borishimiz eng osoni bo'lishini tushunib yetamiz. Kelinim yelib yugurdi, qizimday turdi deyapsiz-da. Kelin qizday bo'lish uchun nima qilish kerak? Bu nimaga bog'liq? Endi men o'ylaymanki, har bitta qiz kelin bo'lib tushgandan keyin baribir qaynana bo'ladi. Shuning uchun kelinni bilmaganini o'rgatish kerak. Masalan, agar ko'p unga "Ey, sen buni bilmasa ekansan, sen buni bilmasa ekansan" deydigan bo'lsak, bilgan narsasi ham esdan chiqib ketadi. Masalan, meni qaynanam ishlardilar. Shu anu maktabda o'rganib kirgan narsalarimni qilar edim, bilganimcha. Shu bilganimni qilganlarimda bir kun kuyib ketar edi, bir kun undoq bo'lar edi. Oyim hech narsa qilmaydi. Hech narsa qilmaydi. Ertangning o'rganib ketasan dedilar. Haqiqatdan o'rganib ketdim. O'zimni ham oldimga shuni maqsad qilib qo'yganman. Agar kelinim kelsa, agar bilmaydigan bo'lsa, voy bilmasa ekansan, qo'lingdan kelmas ekan, shuncha masalliq nima qilding, o'g'il qilib demayman de, hech narsa qilmaydi bolam. Bu safar chiqmasa, keyingi safar chiqadi. Qiluring, kerakli masalliq olib kelib berding, men sizga masalliqni yetkazib beraman deb tushganda psixologga qatnaganman. O'zimni sal eplab olaydi, chunki meni o'zimni akamni qisib psixolog. 2-3 marta kelib ketdi, shunda o'zi ham operatsiya bo'lib o'tgan. Keyin aytdilarki, amma bunaqa qiladigan bo'lsangiz, siz o'zingizni o'zingiz yeb tashlaysiz. O'zingizni o'zingiz qo'lga oling, men yaxshiman, men hammasi yaxshi deb o'zingizga o'zingiz ustanovka bering. Miyangizga ustanovka bersangiz, ana shu miya organizmingizda ishlaydi. Yomonman desangiz, yomon bo'lasiz. Lekin odamlarning gapini ko'p quloq solavermang, eski ginalarni ichingizga solavermang. Eski ginani ichingizga solsangiz, ichingizda qora narsa paydo bo'ladi degan, ana shu qora narsa ichingizda kasallik bo'ladi. Deb menga ancha-muncha bir 5 martami 6 marta treningiga bordim. Shunda aytdilar, undan keyin amma dedi, mana keliningiz bor dedi, kelinlaringiz ham hamma narsasiga переживать qilavermang. Haqiqatdan juda ham переживать qilaman. Voy, navaramga uni qiling, darsini qiling, undoq qiling. Masalan, kelinim kelguncha ana ikkita navarani darsilarni qilinglar, ovqatinglarni yedinglarmi, annani qildinglarmi deb endi haligacha ham shunaqaman. Shunda aytdilar-da, kelinni dedilar 80%ini maqtang dedilar. 20%gina faqat kamchiligini ayting. Shunda sizdan yaxshisi bo'lmaydi. Agar har doim kamchiligini aytsangiz, unda bo'lmaydi dedi. O'rtada murosaya madori bo'lmaydi dedi. Endi meni odatim hali ertalabdan turib, ko'cha tarafda turamiz-ku deb patokonniklarni artardim, jim turmasdim-da endi. Mana haligi qizim bo'lmagandan keyin hamma narsani o'zim qilib o'rganib qolganman-da. Men bitlarni changi bormi, et bormi, bet bormi, hamma yo top-toza bo'lishini xohlayman-da. Endi kelgandan keyin endi kelinga aytildi, kelin qildi, qilmagan paytda o'zi yo'q paytda o'zim sekin chiqib, undan narsalarni qilib, keyin voy nimaga qildingiz, o'zim ham qilardim-ku oyajon desa, voy o'tiraveramanmi, menga ham fizkultura bo'lishi kerak-ku, o'tirganim bilan nima foyda deb, o'zim uchun ham bu foyda, o'tirganim bilan o'tirib qolaman deb, mana shunaqa nima qilaman deb, endi shuni gapiga rioya qilishga harakat qilaman. Yaxshi tomonlarini ochasiz. Yaxshi tomonlarini oshiraman. Yashiraman, ha. Allohga shu endi kerak bo'lsa doktorga borish bo'lsa birga doktorga boraveraman. Har holda tinch o'tira olmaydigan ayolman. Guvoh bo'lganimizdek, Muborak opa jasur ayol. U vaziyatga qarab, to'g'riga dadil borishdan qo'rqmaydigan odam. U ishini, farzandlarini, nabiralarini yaxshi ko'radi. Uni amal, unvon, boylik va shon-shuhrat hech qachon qiziqtirmagan. Oilasi tinch, ko'ngli xotirjam, farzandlari sog'lom, shundan halovat topadi. Hamkasblarining mehr-muhabbatidan esa kuch-quvvat oladi. Birinchi farzandini 5 yil, ikkinchisini 15 yil kutganida, kelin tushirish harakatida yurib, to'y oldidan o'zida saraton kasali belgilari borligini bilganida ham o'zini yo'qotmadi. Buni hayotning sinovi deb qabul qildi. Mana sinovlardan muvaffaqiyatli o'tdi. Endi bu yog'iga umr kitobining yaxshiliklar degan betlarini varaqlab yurish baxti nasib etaversin.